Assalamu alaikum kıymetli talebeler. Bugün biz kanalımız su resurslarda mükemmel faydalanmış ve bugün mevzumuz dehqonchilik su xo'jalik majmuasi qatnashuvchisi. Rejalarimiz dehqonchilikning bugungi holati ve ahamiyati ve dehqonchilikning turlari. Bizga ma'lumki, dehqonchilik su xo'jalik majmuasining eng yirik su iste'molchisi hisoblanadi. Dehqonchilik qishloq xo'jaligining eng qadimiy sohasi ve hozirgi kunda 3 yo'nalishda rivojlanmoqda. Birinchisi larmi dehqonchilik, ya'ni tuproqning tabiiy namligi. Ikkinchisi tuproq qatlamlarining ortiqcha zahrini qochirish hisobiga va uchinchisi sug'orma dehqonchilik. Hozirgi dunyo miqyosida dehqonchilik qilinayotgan yerlarning maydoni 1,5 milliard gektarni tashkil etadi. Shu jumladan yerlar maydoni 290 million gektarni tashkil etadi. Asosiy qishloq xo'jalik mahsulotlari sug'oriladigan yerlarda yetishtiriladi. U umumiy yetishtirilayotgan qishloq xo'jalik mahsulotlarining qariyb 90%ni tashkil qiladi. Dunyo olimlarining fikri bo'yicha 2050 yilda kutilayotgan 11 milliarddan ortiqroq aholini oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun kamida sug'oriladigan yerlar maydonimiz 500 million gektarga yetkazilishi kerak. Xo'sh, endi sug'orilmaydigan larmi dehqonchilik bo'yicha ko'rib chiqamiz. Respublikada larmi dehqonchilik qadimdan rivojlanib kelayotgan xalq xo'jalik tarmoqlaridan biri hisoblanadi. Oxirgi yillarda g'allachilikning sug'oriladigan yerlarda rivojlantirilishi bilan bog'liq uning maydoni sekin-asta kamayib borayotganini ta'kidlash kerak. Shunga qaramasdan respublikada larmi dehqonchilikning rivojlanishini imkoniyatlari kattadir. Larmi yerlar tuprog'i maydoni 72%da gil va buz tuproq mexanik tarkibga ega bo'lishi kerak. 21%da o'rtacha buz tuproq va 7%da yengil buz tuproq tarkibga ega bo'lishi kerak. Larmi dehqonchilik tuproqning tabiiy namligiga asoslangan bo'lib, respublikada asosan tog' yonbag'rlarda va adirlarda rivojlangan. O'zbekiston Respublikasining larmi dehqonchilik uchun yaroqli yerlar, ya'ni tuproq maydoni quyidagi jadvalimizda keltirilgan. Tuproqning umumiy holati va maydoni hamda yomg'ir miqdori millimetrda ko'rsatilgan. Quyida esa larmi dehqonchilik. Bu hududlarni tabiiy sharoitdagi suv balansi quyidagicha foydalanish kerak. Ya'ni yog'ingarchilik barobar B+O, ya'ni yo bu hududdagi yog'ayotgan yog'inlar miqdori, B esa yog'ingarchilikning bug'lanishga sarflanadigan qismi, O esa yog'ingarchilikning yer usti va yer osti suv oqimi shakllanishga sarflanadigan qismi. Bu yerlarda dehqonchilik qilish, yerni haydab yetkazish, don ekish, unga ishlov berish, tuproqni unumdorligini oshirish uchun mineral va mahalliy o'g'itlar bilan oziqlantirish, yovvoyi o'tlar va hasharotlar bilan kurashish uchun turli zaharlovchi kimyoviy moddalarni ishlatish, qish va bahor oylarida tuproqqa namlikni to'plash tadbirlarini amalga oshirishni ko'zda tutadi. Bu ishlarni amalga oshirish asosan hududning tabiiy suv balansini o'zgarishiga olib keladi. Ya'ni tuproqning yumshatilishi, ekinni o'sib chiqishi va tuproqdagi namlikni oshirishi suv balansidagi sarflanish miqdorini oshishiga olib keladi. Ya'ni yumshatilgan tuproq qatlamidan o'tib, uni unib chiqqan yashil o'simliklar barglaridan transpiratsiyani oshiradi hamda yer usti va yer osti oqimlarini miqdorini kamayishiga olib keladi. Hamda tuproqni oziqlantirish uchun berilayotgan mineral va mahalliy o'g'itlarni hamda kimyoviy zaharlovchi moddalarni ma'lum qismi yog'in suvlar bilan shu hududga shakllanayotgan soy va daryolarning suviga oqizib kelinadi va natijada suvning miqdoriga va sifatiga ta'sir etadi. Shuning uchun larmi dehqonchilikda suvning manbadan olib ishlatilmasa ham u hududni suv resurslarini shakllanish sharoitiga bilvosita ta'sir etadi. Shunga asosan larmi dehqonchilik SXM qatnashuvchisi sifatida ta'riflanishi kerak. Xo'sh, Markaziy Osiyo mamlakatlarini,
Shu jumladan O'zbekistonning iqtisodini rivojlanishda sug'orma dehqonchilik muhim hal qilinuvchi ahamiyatga egadir. Chunki sug'orma dehqonchilik aholiga oziq-ovqat, sanoatga va xom ashyo va chorva uchun yem-xashak yetkazib beruvchi hududdagi eng asosiy tarmoqlardan biri hisoblanadi. E'tibor berayotgan bo'lsak, sug'orma dehqonchiligiga o'tdik. Sug'orma dehqonchilik qadimgi tarmoqlardan bo'lishi bilan birga suvni eng ko'p talab qiluvchi suv iste'molchisi hisoblanadi. Sug'orma dehqonchilikka talab qilinadigan suvning miqdori hududning tuproq iqlim sharoitiga va qishloq xo'jalik ekin turiga bog'liqdir. Dehqonchilikning sug'orish uchun beriladigan suvning miqdoriga, sifatiga va uning resursini kafolatlanganlik darajasiga talablari mavjuddir. Sug'orma dehqonchilik SIHM qatnashuvchilarining suv iste'molchilar guruhiga mansub bo'lib, suv bilan ikkinchi navbatda birinchi toifa qatnashuvchilari suv bilan ta'minlangandan keyin qolgan suv hisobiga uning shu suv havzadagi rivojlantirilishi zaruriyati iqtisodiy taqqoslash asosida isbotlangan holda ta'minlanadi. Sug'orma dehqonchilik uchun suv, dehqonlarning ichimlik xo'jalik suv ta'minoti, qishloq xo'jalik ekinlarini fiziologik talablarni qondirish yoki sug'orish, tuproqning sho'rini yuvish, tomorqa yerlarini sug'orish va qishloq aholi joylarini ko'kalamzorlashtirish maqsadlarida suv sarf bo'ladi. Dehqonchilikdagi ishchi xizmatchilarning ichimlik xo'jalik mahsulotlarining suvning sifati amaldagi davlat andozasi talablariga to'liq javob berishi kerak. Qishloq xo'jalik ekinlarining fiziologik talablarini qondirish uchun suv, chuchuk, ya'ni tarkibidagi erigan tuzlar miqdori 1000 mg taqsim litrdan oshmagan bo'lishi kerak. Sug'orma dehqonchilik maqsadlari uchun suvning juda katta miqdorda zarurligini hisobga olib va tabiatda katta miqdorda chuchuk suv resurslarini chegaralanganligidan kelib chiqqan holda tuz miqdori 1000 mg taqsim litrdan oshiqroq bo'lgan suvlar bilan ham sug'orish mumkinligi haqidagi tavsiyalar mavjuddir. Suvning sug'orish uchun yaroqliligini baholash bu quyidagi jadvalda keltirilgan. Bu yerda tuzlarimizning miqdorlari qanchalik qoniqarli, qoniqarsiz, yaxshi, yaroqsiz holatdagisi keltirilgan. Ya'ni suv ko'p yildan beri ishqorligini to'planishiga qarshi tadbirlarsiz muvaffaqiyatga ishlatilmoqda. Ya'ni yaxshi bo'lsa, qoniqarli ishqorlarni asta-sekin to'planishiga qarshi maxsus tadbirlar o'tkazilishi shart. Bunda donador va erkin drenajlangan tuproqlar istisno hisoblanadi. Qoniqarsiz, ya'ni ishqorimiz 5.9 yoki 1.2 bo'lganda qoniqarsiz bo'ladi. Bunday suv bilan sug'orilganda suvni drenaj deyarli doimiy bo'lishi kerak va ishqorimiz 1.2 dan yuqori bo'lsa, bu suvimiz yaroqsiz hisoblanadi. Suv sug'orish uchun umuman yaroqsizdir. E'tiboringiz uchun rahmat. Quyidagi nazorat savollariga javob bering.